Xotin, ana kiyimlarimni tayyorla, ishga kech qolyapti. What? What qilma. İngilizce gapiryapsanmi? Ha, o'zingiz aytdingiz-ku, inglizchani o'rgan, o'zbekchani esdan chiqarganda mana o'rganib oldim. Xo'p, ko'p gapiraman, to'plarni, kiyimlarimni tayyorla, ketyapman ishga. I don't understand. Men siz faqat inglizcha gapirasiz. Yes. O'zbekchani tushunmaysiz. O'zbekchani shu pulda senga berib, tug'ilgan kuningga o'zingga bu narsa olib ol demoqchi edim. Lekin inglizchada bu so'zni bilmayman-da. Dadasi bu gap o'zbekcha aytsangiz ham tushunaveraman. What? No, it's no. Dadasi! Yaxshi keldingizmi dadasi? Ha, rahmat. Yaxshimisizlar? Atir? Kim atiri? Koronavirus bo'lganmisan? O'zing atiring. Pomada? Kimni pomadasi? Daltonik, rangi farqiga bormaysanmi? O'zingning pomadangning rangi yo'q. Soch kimniki? Garang, sochning rangini qara, o'zingni soching, soching. O'ziniki. O'ziniki. Siz sevaman deb bilasiz-ku, rashki kuchli. Nima qilay? Erkaklarga mast erkaklar. Ikkinchisiga atirini ham bir xil olib bering, pomadasini ham bir xil olib bering. Eng asosiysi, sochini ham rangi bir xil bo'lsin. Ha, aytgancha. Bu gaplar xotinning oldida aytib yurmanglar. Oybeka, qachon har xil qizlar bilan yurib, ana kafe, restoran olib borib, pul sarflashib bo'ldi qilasiz. Va nima, seni yoningdan sarflayapmanmi o'zim puli? Kelguncha sizdagi bolalarning qizli sigir deydi. Nima deganing endi bu? Yana nima degani? Endi hamma gaplarga qo'shilib, qizlarni rozi bo'laverasiz-da. Keyin sizdagi bolalarning qizlar qo'y deydi. Nima bo'pti endi bitta ikkita qiz bilan gaplashsam, shuni nimasi yomon? Sizdagi qaysarlarnichi kelgan qizlar? Qaysar eshak deydi. Nima desa endi? Ikkita qiz bilan nima gaplashaman? Nima bo'pti? Undachi, mana shu hammasigacha tochka qo'yaylik, xo'pmi? Men boshqa yerga tegib ketaman. Bizda bunaqa qizlarni bolalar nima deydi, bilasanmi? Nima deydi? It degan osh deydi. Bugün seni uzatamiz. To'xta, shoshma. Kirasan birinchi. Asal yalatasan. Moshordan ichirasan. Shu shartmi? Shartda. Ha. Qara, novochoyni ichirasan. Ha. Pistani yedirasan. Kerakli narsa uchun aytyapman. Keyin nonni chishatasan. Shuncha narsani yeydimi? Yeydi. Kim bildi ovqatlanish bilan o'tib ketyapti? Yeydi. Uyingda ovqatlanib ketsang o'lamading, ochopat. Shimildukdan